Bismillahirrahmanirrahim. Savol. Ayol kishi uyda namoz o'qiganda namoz kiyimi qanaqa bo'lishi kerak? So'rsa savol berdilar. Ayol kishining namoz kiyimi ko'chadagi erkaklardan avratini berkitadigan kiyim bo'lishi kerak. Ya'ni uyda yolg'iz o'zim degan maqsadda masalan ayol kishi hijobi ko'chadagi hijobidan farqli bo'lishi joiz emas. Masalan uyda tor kiyim kiyib o'qishligi uyda hech kim yo'q bo'lgan erkak degan maqsadda unaqa hijob bo'lmaydi namozda. Yoki ba'zi qismi avratlari ochiq bo'lishligi yoki sochi ko'ylagini tagidan yoki ro'molining tagidan sochi ochilib turishligi, sochi chiqib turishligi bular hammasi ayol kishining namozini buzishiga sabab bo'ladi. Ayol kishining namozdagi hijobi begona erkaklar oldidagi hijobi bilan bir xil bo'ladi. Bunda dalil Ummu Salama radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis, Abu Dovud rivoyat qilgan. Ummu Salama onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'ragan. Atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin laysa 'alayha izar. Ayol kishi bir ko'ylak va bir rumolda namoz o'qisa bo'ladimi deganlar. Ichidan izor kiymasdan turib. Ya'ni ichidan lozim ishton kiymasdan turib. Ichidan ishton kiymasdan turib bir ko'ylak va bir rumolda namoz o'qisa bo'ladimi deganda Rasul aytganlarki, "Iza kana dir'u sabiqan yughatti zuhura qadamayha." Agar ko'ylak uzun bo'lsa, ayolni oyoqlarini ustini ham berkitsa, shu darajada uzun bo'lsa, oyoqlariga shu ustigacha berkitadi. Ana shu holatda ayol kishi bitta ko'ylakda bo'lsa ham, bitta ro'molda bo'lsa ham namoz o'qisa bo'ladi deganlar. Demak, mana bu hadis zavod qilyaptiki, ayol kishining hijobi boshidan oyog'ini uchigacha yopiladigan hijob bo'lishi kerak. Namozda ham. Namozda ham. Oyoqning tagi esa masalan sajda qilganda oyoq tagi ko'rinib qoladi. U narsa man qilinmaydi. Mana bu jumhur ulamolarning mazhabi. Ya'ni aksar ulamolarning mazhabida shunaqa ayol kishi oyog'igacha avrat, oyog'igacha berkilishi kerak. Faqat kafti va yuzi namozda ochiq tursa joiz. Mana bu joiz. Kafti va yuzi ochiq turishligi. İbn Taymiyye rahimehullah mazhablarida ayol kishi oyog'i ochiq tursa ham bo'ladi degan. Oyog'i tupug'igacha yopilsa bo'ldi. Ya'ni paypoq kiyib namoz o'qishligi shart emas degan. Lekin yuqoridagi hadisga binoan ayol kishi Rasululloh namozdagi kiyimini aytganda oyog'ini uchigacha bekitsin deganlar. O'sha hadisga binoan ayol kishi oyog'ini uchigacha bekiladigan uzun ko'ylak kiyishligi kerak namozda yoki bo'lmasa paypoq kiyishlik kerak oyog'iga. Va yana ko'pincha ayollarda bo'ladigan xato, masalan, sochlarini yozib namoz o'qishadida, keyin ro'mol o'raganda haligi sochi masalan chiqib qoladi ro'molning tagidan. O'shanaqa holatda bu ayol kishi avrati ochilib namoz o'qiyapti degan bo'ladi, bu namoz qabul bo'lmaydi. Namoz buziladi. Shuning uchun shu narsada ehtiyot bo'lish kerak. Sochda, ya'ni ko'ylakda ichidan tashlab o'qilishi kerak, toki ro'molning tagidan soch chiqib qolmasligi uchun. Endi bu albatta soch uzun bo'lganda, soch agar qisqa bo'lsa muammo yo'q. Namoz to'g'risidagi ayollarda kiyimi asosiy mana shu ahkomlarda o'z ichiga oladi. Xo'p, keyin savolda ikkinchi qismi bor ekan. Ayol kishi Qur'on o'qiyotgan paytda ham hijob kiyishligi kerakmi? Unaqa emas. Ayol kishi hijob kiyishligi Alloh taolo oyatda aytgandek, "Zalika adna ayyurofna falay uzayn." Birinchisi, erkaklar oldida ayol tanilmasligi uchun hijob kiyadi. Ikkinchisi, Rabbisi oldida ibodatda namoz o'qiyotgan paytida hayoli bo'lib turishligi uchun hijob kiyadi. Bundan boshqa paytda biror o'rinda ayollar hijob kiysin degan dalil kelmadi. Qur'onda ham, hadisda ham. Buni ayollarga majburlanmaydi. Yaxshiroq bo'ladi degan gap ham yo'q. Bu ayol kishiga haraj bo'lishiga olib keladi. Haraj degani mashaqqat, ya'ni. Ya'ni hijob kiyib Qur'on o'qigin desa, bunga mashaqqat bo'lishiga olib keladi. Oysha onamiz Rasulullohga aytganlar, Rasulullohni Allohni zikridan hech narsa to'smasdi deganlar. Ya'ni har qanday holatda Allohni zikr qilaverardilar, ya'ni Qur'on o'qiverardilar. Hattoki masalan rivoyatlar kelgan, Rasululloh Oyisha onamizni sonlariga boshlarini qo'yib Qur'on o'qiganlar. Oyisha onamiz hayz ko'rgan holatida. Ya'ni bundan boshqa bir qancha hadislar bor. Bular hammasi dalolat qiladiki, Qur'on qiroatida inson mana bunaqa kiyimi yoki boshqasi muhim emas, xohlagan kayfiyatida o'qiveradi.
Ahlaki keyfiyatı da kuradı. Elbette fakat indi namahram erkekler bu megen joyda etli yaptı bu gap. Eğer namahram erkekler bu ise ona kadar halette namahram erkekler için hocam oluydu. Kur'an okuyan için mez. İndi bana bu ikinci kısmı savaldı. Savalda yine bir kısım var eken. Savalda üçüncü kısmı. Havada ayarlarda mesela tez takarat bozulup kaladı de yaptılar. Ya ki özürlük ayarlarda özürlük diyen de yani mesela hayızdan başka kan kip türedigen ayarlarda nazarda türedigen bu sefer istihaza deyildi bunu. O yüzden ayarlarda her namazda takarat kılış gereği mi dediler. Eğer istihaza bu sefer her namazda takarat kılınlardı. İstihaza deyildi yani şu hayızdan başka kan kip türüşlüğü. Hayızdan başka kan kip türüşlüğü. Bunda ayar homilador bo'ladimi, homilador bo'lmaydimi? Unda har namozga tahorat qiladi. Xo'p, agar istihoza qonidan boshqa narsa kelsa, masalan savolda aytilgandek, homilador ayollardan suyuqlik keladi. Yoki har qanday ayollardan suyuqlik keladi, vedelena deyiladi. O'sha narsa suyuqlik kelganda, u suyuqlik tahoratni buzmaydi inshaalloh. Ya'ni har doim tabiiy keladigan suyuqlik bo'lsa, illo agar kasallik sababdan kelsa suyuqlik, ya'ni masalan odatiy suyuqlik emas. Masalan, yeringa o'xshagan, qonga o'xshagan suyuqlik kelyapti. Mana holatdagina tahorat buziladi. Yoki siydik yo'lidan kelgan suyuqlik bo'lsagina tahorat buziladi. Lekin agar u suyuqlik ichki tomondan, ya'ni ichki ayol kishi tomonidan keladigan bo'lsa, mana holatda u tahoratni buzmaydi inshaalloh va u najas ham bo'lmaydi. Ya'ni ayol kishining kiyimi bilan najas bo'lmaydi. Ko'pincha ayollar bu masalada harajga tushib qoladi, ya'ni qiyinchilikka tushib qoladi. Har namozga tahorat qiladi, har namozga kiyim almashtiradi yoki boshqa. Mana bu mashaqqatga olib keladi. Shuning uchun bu narsalar najosat emas, tabiiy keladigan suyuqliklar va u tahoratni ham buzmaydi inshaalloh. O'sha bilan bitta tahorat qilib qolgan namozni o'qiveradi. Illa yuqorida aytganimizdek qon yoki yiring shunga o'xshagan kasallik sababidan oddiy suyuqlikdan boshqa narsalar kelsa, u holatdagina har namozga tahorat qilishiga to'g'ri keladi. Va har namozga tahorat qilganda o'sha muddat ichida kiyimiga tegib qoladigan narsalar u afv qilinadi. Ya'ni u kiyimini almashtirishligi shart emas. Har namozga tozalab turadi xolos. Alloh a'lam.